Qalay? Voy, vo. Ja, hashamatli-yu bu ya. Voy, muncha chiroyli. Qalay, yoqdimi? Bo'lmasam-chi, menga rosa ham yoqdi. Voy, vo. Juda ham hashamatli-yu. Endi shu uyni qirolichasi o'zim bo'lar ekanman-da. Albatta. Hammasi sen uchun. Men uchunmi? Voy, o'zim o'rgilaysizda. Juda ham hashamatli, chiroyli. Voy, ichkarilarni ham ko'rsatasizmi? Qani yuring. Voy, men bu uylarni bilasizmi, shunaqa chiroyli ko'raman. Mana shu bolalarimga onalik qilsangiz bo'ldi. Shunaqami? Muncha shirin bular. Salom bolajonlar. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Men Anvarman. Anvarjon, muncha chiroyli isming bor. Bunisini oti nima ekan? Isming nima sani? Mana kelganim qizingizga yoqmadi shekilli. Bu qo'rqqandan gapira olmaydigan bo'lib qo'ygan. Ismi Laziza. Ha, voy shunaqa deyin. Laziza. Voy shirin qizaloq. Sen hali gapirmaysanmi? Voy, gapirmasa yana ham yaxshi. Tezroq chiqishib olamiz. Voy shiringina qizaloq. Haligi mebellar tanish-ku. Xitoyga borganimizda o'zim tanlab bergan mebellarmi? Ha. A? O'sha. Voy, o'zimga nasib qilibdi-da. Voy, o'zim tanlab bergandim, o'zimni didimdek. Haligi katta xonamiz qayerda? Yer ko'rsataman. Yuring. Voy, voy. Voy, o'zimni romantik yorimdan. Hammasi men uchunmi? Bu hammasi sen uchun. Voy, uy juda ham issiq ekan. Hop. Sen uchun hammasi. Hatto xotinimni ham tinchitdim-ku sen uchun. Shu uyga kelishing uchun. Shu qasrning malikasi bo'lishing uchun. Malikasi emas, qirolichasiman. Ay, gullar ham juda ham chiroyli ekan. Rahmat. Haligi tergov nima bo'ldi? Hammasi yopti-yopti bo'lib ketdi. Bironta ham isbot dalil topisha olmadi. Men ishonardim. Sizni qo'lingizdan keladi. Ha. Jazosi bir pachkada, faqat qaynonam rosa janjal qildi. Qizim yiqilib o'lmagan, boshqatdan ishni ko'rib chiqamiz deb oyoq tirab oldi. Men rozilik berganim yo'q. Rahmatli xotinimni ruhi chirqiraydi deb turib oldim. Qoyil. Siz juda ham aqllisiz. Ayyorgina yorimsiz-da. Bu kunlarga yetish ham oson bo'lmadi. Jonim, hozir qarab turibman, uyimiz juda ham katta, hashamatli bo'lsa, keyin qirolichangiz bo'lsam, haligi yig'ishtirishga qiynalaman-ku. Bir o'zim tozalaymanmi? Xohlasang xizmatkor olib beraman. Nari borsa $100 turadi ish haqqi. $100 hozirgi kunda kamlik qiladi. Yaxshisi qimmatroq turadi, bilasiz. Hamma narsani yaxshisi qimmat. Mayli, o'zing top, men pulini to'layman. Voy, o'zim topaman. Bu yog'ini qoyillataman. Haligi jonim, qachon zagsdan o'tamiz? Shoshmay tur. Xotinimni qirqi chiqib olsin. Yana odamlar gap so'z qilib. Bu gapingiz ham to'g'ri. Bo'tga nima deb yozilgan? I love you.